Ustoz va murabbiylar hayotning mohiyatini, tiriklikning eng birinchi asosi bo'lgan ilmni o'rgatadigan, mehr ummoni tomchilari ila qalbimizni sug'organ muhtaram zotdir. Bugun biz o'z qalb qo'rini, ko'z nurini, mehr muhabbatini, kelajagi buyuk yurtga barkamol avlodlarni, komil insonlarni tarbiyalashdek mas'uliyatli vazifani zimmalarga olib, bu olijanob kasbni sharaf bilan bajarishga bel bog'lagan insonlarga qancha hurmat va e'tibor ko'rsatsak, shuncha oz. Buxoro shahrida joylashgan 7-chi umumta'lim o'rta maktabida ham aynan ushbu sana munosabati bilan bayramona tadbir tashkil etildi. Ustoz deganda har qaysi inson ko'nglida chuqur hurmat, ehtirom va cheksiz minnatdorchilik tuyg'ulari, shu bilan birga o'lchab ado qilib bo'lmaydigan qarzdorlik hissi paydo bo'ladi. Bu yorug' olamda onadek mehribon, otadek g'amxo'r, har birimiz uchun aziz va muhtaram bo'lgan ulug' zot bu muallim va murabbiylardir. Tadbir davomida ham bolajonlar o'zlarining kuy-qo'shiqlari va sermazmun she'rlari orqali o'z ustoz va murabbiylarini alqishda, e'zozlashdi. Bugungi sinfim bilan o'tkazilgan ustoz otangdek ulug' tadbiriga o'quvchilarni tayyorlashim, shu maktabimizdagi barcha ustozlarni kirib kelayotgan bayram bilan tabriklayman. Shu qatori o'zimning ustozim Zulfiyaxonni, Shuhrat do'stichlarining izlariga izdosh bo'lib, kelajakda yaxshi o'qituvchi bo'lib, o'quvchilarimni yaxshi o'qishlarga kirishlariga tilab qolaman. Maqsadi ulug' bor, qadami qutlug', zaboni shirin, kalomi qutlug'. Onadek mehribon, otadek ulug', biz ta'zim qilamiz ustozlar uchun. Olamda mo'tabar ustoz degan zot, parvozga shaylagan bergan ul qanot, keksa tog' qalbida metindek sabot, biz ta'zim qilamiz ustozlar uchun. Jajigina qo'llari orqali ilk marotaba ustozga gul ko'tarib kelgan o'quvchilar, yillar davomida yuksak ilmga ega bo'lganliklari va buning zamirida ona kabi mehribon ustozlarning o'rni bo'lak ekanligini ich-ichlaridan his etdilar. Bayramona tadbir davomida maktab o'quvchilari ustozlar mehnatini e'tirof etuvchi she'r va qo'shiqlar dastasini namoyish etish bilan birgalikda yig'ilganlarga xush kayfiyat ulashishdi. Ustoz va murabbiylarni ulug'lovchi qo'shiqlar sadosi ostida barchaning yuzida birdek quvonchli tabassum aksi namoyon bo'ldi. Darhaqiqat, ilm yo'lida shogirdlarni o'qitish va ularni ziyoli inson sifatida tarbiyalashni o'zining hayoti mazmuniga aylantirgan sharafli kasb egalari e'zoz va hurmatga loyiq.